Salom emas, salom biladi. Qo'rqib ketdim. Ebe Bahido, mendan qo'rqish kerak emas. Men senga kerakli odam. Qanaqasiga kerakli odam bo'lasiz? Siz lo'lisiz. Biz oilamizga qanaqasiga kerakligingiz yo'q. Sizga beradigan sadaqam ham yo'q. Boring, keting. Sen 2 yildan beri tug'maysan. Ha? Qaynonang seni issiq sovuq qilibdi. Ha? Bo'lishi mumkin emas. Meni qaynonam tilla qaynona. Menga hech qachon yomonlik ravo ko'rmaydilar. Soddaginam. Qaynonang seni o'zi yaxshi ko'rgani uchun emas, o'g'li yaxshi ko'rgani uchun kelin qilgan. Aslida seni ich-ichidan yomon ko'radi. Nima qilsak bo'ladi? Qaytarma qilishim kerak seni. Faqat uni tekinga qilmayman. Ha? Hozir pulab chiqaman. Sochi qayerda qoldi ekan? Sen nima qilyapsan bu yerda? Kim senga eshikni ochdi? Yo'qol orqasidan yo beshikda og'zingga kishay seni. Bir tepaman hozir, yo'qol ko'zimga ko'rinma. Izingizni bosing xolajon, izingizni bosing ebe. Hozir seni bosib qo'yaman, tushundingmi? Ko'zlaringizni qarang, ola-bila bo'libdi, unay-munay bo'lib. Sizni o'qitishgan. Lo'lilarda 50 ga kirgan bo'lsam, 50 yildan beri bir xil programma. Kimdir o'qitadi, kimdirga fitna qiladi. Kim o'qityapti meni? Keliningiz. Nima? Ani endi chivording suyuq qilib bo'ptimi? Hech qachon men kelinim bilan urushmagan, shu paytgacha urushmayman ham. Senda qalat, men oramizni buzolmaydi, yo'qol. Shol bo'lib qolsang, to'shakka mixlanib qolsang, menga qaram belsen deb duoibat qilyapti sizga. Bunga isbot mana eshigini ochdi. Kamiga hozir sizni o'qitish uchun pul olib kelgani kirib ketdi. Kelin, nima qilmoqchisiz? O'g'lingiz ishlari yaxshi yurishsin deb kusuf qildirib qo'yay deyapman-da. Siz nima qilmoqchisiz? Men ham shu. Nazar tegmasin, ertaga shol bo'lib qolmay, kusuf qilmasin kimdir deb o'zimni o'qitib qo'yay. Biz ko'zimizni yumamiz, ko'zimizni ochmaymiz. Aytib qo'yay, birinchi qoida, agarda kimda kim ko'zini ochadigan bo'lsa, o'sha insonlar o'sha o'zingga qaytsin. Og'zi burningni qo'ning kelsin. Akashay bo'lsin, qo'llaring shol bo'lib qolgan. Bolalaring yaxshi tutib tursin kepingga. Iloyim o'zi tug'masin. Narguylarni ham tozalay. Uf, ket. Mahfurat xola bilan bajarildi, janjal bo'lyapti, pulimni bering ketaman. Yo'q senga pul. Evi elay. Senga o'xshaganlar o'zi bizga pul berib, ahlolar